Bizdan arzonchi ro'zg'orbob mashina so'raganlar uchun Matiz pulida Lacetti 2011-yil 4 ta yaxshi yumshoq balonda turibdi, metani bor. 30-40% joyda kraskasi bor ekan, lekin oldi, orqa qozonlari butun, qiruv-siruv joylarini septirib, to'g'latib qo'yganman dedilar. Tosh-posh tegandi, lekin seriozniy udar bo'lmagan dedilar. O'zi bemalol ko'rib ham tekshirib olsa bo'ladi dedilar. Metan gazlari bor, tayyor mashina, motor hadovoylarda ishi yo'q. Bilasizlar, bu delfin rangi kraskani petni o'qib bo'lmaydi. Poni detal sepiladi. Hamma yog'i cho'tki bo'lib turibdi. Metallari bor, 268 ming yurgan, pulti bor. Pultini pagerni yo'qotib qo'yganman dedilar. Mexanika mashina tayyor holatda. Olgan odam xudo xolisa egalari mazax qaylaydi deyaptilar. Bemalol ko'rib tekshirib olsin deyaptilar. Mana orqalari ham hamma yog'i zazorlari joy-joyida tikka bo'lib turibdi. Orqa choklari ham hamma narsasi joy-joyida. Suv tekin kanaldan olib masa qilib qaydayman deganlarga $4790 ga berib